Kechalar seni o'ylab, uyqu kelmas ko'zimga. Surating olib qo'lga, o'ylar edim sog'inchda. Qiynar sog'inch yurakni, xayoldan hech ham ketmas. Tuyg'ular ham o'lmoqda, yurak bundan to'ymoqda. Esladingmi, eslab ko'r, menga aytgan so'zingni. O'sha oppoq qorasida aytgan so'nggi so'zingni. Bu so'zlaring yuragimga juda ham og'ir botdi. Menga aytgan so'zlaringda yurak toshdan yo'qotdi. Toshdek qotgan yuragim, endi kimga ham kerak? Sen misoli o'pchisan, senga bo'ldim bir xo'rak. Armonlarda qolib ketdim, yuragimga sen kerak. Sensiz bu dunyoda yashash endi menga ne kerak? Sog'inadi yuragim, nega endi kelmaysan? Qiynaladi yuragim, nega yana bilmaysan? Senga bo'lgan sevgimni nazaringga ilmaysan. Nahot endi men tomon qadam bosib kelmaysan.